hop endi ko'rsatibdi deymiz xunukligini qaranglar ularda bugun eriz kelmadimi yo'q mani ochirtim o'tib ketdi bo'ldi bugun ochirtim tugadi bo'ldi endi uch kun kundoshimnikida mazza qiladi erim keyin yana menikiga keladi ke mazza qilgani siz kelund odamim ko'payib ketdi qasaskor aka voy rahmat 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 rr mana bir yuz oltmishta bo'ldi qasoskor aka yuzta edik oltmishta odamni qayerdan to'plab keldi tza qoldimi hamili rahmat tuzalib qoldi да телята to'g'ri aytasiz ko'ringlar ana seksi gulini gruppasiga kirsanglar bor hammasi bor lekinchi guli bilmayman siz qachondan beri tiktokka kirasiz oldin manimcha battle o'ynamagan bo'lsangiz ham kirib yurgansiz a bir yil yil bo'ldi kirganimga tikto avgustda o'tgan yili avgustda kirgandim bir yil bo'ldi meni instagramim bor edi o'sha montaj qilib video tiktokka videoyim rega -e -e. chiqib ketib qolgan o'shandan keyin kirib ketib qolganman lekin sizni oldin ko'rib turar edim sizni o'sha paytlardachi danator yechintirish degan gaplar bo'lmasdie bo'lmagana o'rtoqlar yo man ko'rmaganmanmi bu yo'q edi unaqa narsalar hech kimni zapali ham chiqmagan mana endi endi chiqishni boshlayaptiku oldin donatorlar от души urar hozir o'shanaqalarga uryaptia o'shanaqa qilsin deb qasakor aka rahmat zo'rbo'lgan yana qalqon bo'lib turib berib turing yana bittaraibo bo'ldi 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 sizdan aylansin puli tugab qolmaydimi ishqilib yo'q qasoskor akan qasosqarnglard o'rtoqlar mana man sulton bilan urushdima lekin baribir Pero... любой juda tanolaman sulton bomba edi tiktokni tiktok qilgan o'zi asli sulton edi keyin chingiz orqali tanilib qoldi tanib qoldik tiktokni keyin anovi muhammad komil degan bola bo'lardi mol boqardi o't chiqargan tiktokni keyin anovi diyor degan bola bo'lardi ana ular o'sha paytda mashhur edi tiktokda man kirgan paytdashaa ham bormidi siz kirgan paytd yo'q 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 shahati yo'q edi shahati yo'q edi u shu mirkomilmidi ismi shunaqa edi yosh bola moskvada mol boqardi edi diyor vtf diyor vtf degani bor edi sulton bor edi и shu chingiz mashhur qilganda man o'shalar orqali taniganman zuhro тоже yeah, barbi какой zuhro zuhroni diyor vtp ha maa diyor vt bordi lekin men diyorni tanimayman gulruz tanimayman diyorni men diyor ariqdan kelgan qodankelgan bola ko'rsangiz taniysiz uni bitta videosi zo'r yeb ketganda Ma man o'sha videoni ko'rib uni taniganman anavi montaj qilgan yurib ketyapti qo'lini bunday qilsa qorong'u bo'lib qoladi osmon montaj zo'r qilgan o'shanda o'sha videosi orqali taniganman komil hozir ismoil s bolib ketgan ha turkiyada edimi dubayda edimi qayerdadir edi u nima deysiz vodiylik emasmi u bola u qayerdan edi o'sha muhammad komil o'rtoqlar diyor degan bola yana qaytdida tiktokka kecha battle o'ynadi bu tiktokni vaqtida bir balosi bo'lgan deb kecha gapirishdida lekin men tanimadim u bola u bola bilan batl o'ynadim lekin andijonlik qorachadan <muchan> <muchan> kelganmi ha o'sha diyor vtf kecha o'ynadim qasoskor rahmat shuncha ko'tarilsa ham lekin manmanlii jinniligni bilishmasdi unaqa narsa yo'q ha narsalar yo'q edi diyor qayti andijondan edi ha andijondan u bola bilan komil degani bir komil degani jinni jinni videolari chiqarib qo'yardi mollari ustida otlar ustidan sakrab layk like bossang deb qo'yardi kameraga qarab <laughs> <laughs> chingiz anavi ko'k butkachasidan taniganman qarasam bir videosi chiqib ketgan aav havorang butkani ichida o'tiribdi man uni bilmaganman nimaligini sharta olgan qog'oz bilan shunday ekranni ko'rsatgand v deganman o'shandan keyin chingizni tanib qolganman men bilmayman unaqa videolarni chingizni u paytda bo'lmaganmanda o'shaning uchun ko'rmaganman shekilli qazikor zapis bo'lyapsiz guldruz chiroyli o'tiring kulib o'tiring men sizga kulib berdimku gulduz opa aka bitta joyga maslahat beryapti dedi. qanaqa joyga nigim bilandim men dedi. niginni keyin bittasi gapirib chiqqan uni akvariumdami qayerdadir kupalnik tushib kiygan videosini qo'yib gapirib chiqqanda keyin niginni taniganman o'sha videoni ko'rib video olib o'zidan ketib qolgan ha namatish aytmang hozir erkaklardan abezov yaxshi ketyapti abezov друзьyяmda bor bir bir efirga kirib turaman lekin ko'zim ancha yaxshi bo'lib qolgan уже gulruz eslaysizmi avezov kunduzi efir qilar edi esizdami men battle <laughs> o'ynardim. Yani. o'ynaredim 10 raund 10 raund o'ynar edi u o'zimiznikilar bilan o'ynamaydi-da, o'ynamaydida o'zimiznikilar ku so, mana hozir har xil mayda chuyda gaplar chiqib ketadi ayta ayti didi-didi, janjal o'shaning uchun boshqa millat bilan o'ynaydi u keyin o'ynaydigan bo'l maslaha nima maslahat qanday qanday shalop etib chiqarishini qanaqa maslahat beryapti sizni she'rlaringizdan bilardim deydi ha lekin man she'r aytib chiqqanman ikkita she'r aytib chiqqanman o'sha she'r ham yurakdan g'azab bilan aytilgan she'r bo'lganda o'sha she'r прям bilmayman his qilib aytganman musofirlar haqida aytgan she'rim zo'r yeb ketgan eshitganman men da o'shani oldin tiktokka kirmasdim eshitganman а так man keyin o'zi chiqishimda birinchi shunaqa qilib chiqqanman man hech kim bilan janjal panjal urush ham qilmaganman piar ham qilmaganman shu sherim hali siz bilan urushganingizni ko'rganman lekin bittnbo'lib ketganda tiktokda yurganimga kamida ikki yil bo'lib ketgandi u orqada qolib ketdi ham уже Uj... mani hali tanimay turib mani bloklab videolar... yuborgan u qiz haligi bittakanan oldiga borgansizlarku to'g'rimi ha ha borganmisan lekin men eshitgan narsam zohani siz ko'targansiz to'g'rimi shunaqa deyishgan gulruz ko'targan degan man bilan sulton ko'targan sultonni efirga qo'shilgan mani efirimga qo'shilib o'ynab berib o'ynab berib ko'tarilgan vikani ham sulton bilan men ko'targanman mani ham efirimga qo'shilib o'ynagan и sultonni efiriga haqiqatni bilganlar <laughs> aytaveradi ko'rganlar <laughs> biladi layk bosamiz o'rtoqlar hm har xil qilib telefonda gaplashardim to'g'ri to'g'ri bir videoyim yomon yep ketgan bolalarga telefon qilib voy palonchi bilan yurib qo'ygan ekansiz bolangiz bo'lib qolibdi deb ancha muncha gaplar bo'lib ketardi zo'r bo'lardi lekin hamma layk bossin nega layk bosmaha ha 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 Ham ekranga like bossin ha kamida ikki mingta odam o'tirardi ehsonlar ham bomba yig'ib qo'yardik lekin 1 soat bir yarim soaty oddiy kichkina podarka hech kim urmasdi ekan Hatto katta podarka urardi u paytda eng katta podarka bilasmi, ani nima edi kreml moskvani sentridagi kreмl edi katta podarka. keyin orqasidan sher chiqdi yana qanaqadir podarkalar chiqib ketdi hoziro'gan agar sulton shuni ketganboda nomмер один bo'lardedi hozir u ozgina nima qilib qo'ydida o'zio'ydi aldab qo'ydi sulton tashlagan manga birinchi kremilni botir bilmayman men kuzatmayman tiktokdan topadigan pulim mana shu yerdan yetar edi nomer одинbo hoziru o'sha anaqada ketganda lekin urushganmanu sulton bilan lekin tan shu işte, sulton zo'r TikTokki. tiktoki gapga usta da u gapga usta edi да shuhratbek aka hozir kim nomeradan hozir честный olib qaraydigan bo'lsak podarka reyting bo'yicha avizov aktiv bo'yicha sardor честныйi ham shuda o'g'il bolalardan shunaqa sardorni ham uncha ko'rmayman avezovni ham uncha bir bir agar nimamdan chiqib qolmasa efir tomosha qilayotgan bo'lsam ko'rmasam nima qilmayman aktiv bo'yicha sardor nomer odin aktivi o'ta baland podarka bo'yicha avezov podarka bo'yicha aktiv bo'yicha sardor o'rtoqlar sardr aktivi o'ta baland o'ta bala men eslaymanda avezov bilan 10 raund to'rt raund o'ynardik. har kuni kunduzi o'ynardi 100 ta, 150 ta, 80 ta odam bilan o'tirardi men eslayman rasa ko'p o'ynardi keyin birdan o'ynamay qo'ydi o'zbeklar bilan aqaa to'xtatdi videolarim bor o'ynagan. <laughs> <laughs> lekin avezov odamni hurmat qilib o'ynardi, di guldruz anaqa oshiqcha gapirma avezov qarang mana lekin men tiktokda mana даже anovi borku aziz qanday yomon so'zlar bilan so'kinadi na aziz na elyor qanaqa yomon gaplarni gapiradi meni efirimda bir marta ham so'kinib yoki nohurmatlik bilan gaplashgan odam emasda ular aziz ham elyor ham yana kim bor edi chingiz ham sal unday oshib ketsa ho' deb qo'ysam bo'ldi pastga tushadi <laughs> <miydi>? hurmat qilib o'ynar edida hali bitta ham qichima gap ham qilmasdi zo'r o' chiroyli <coughs> ah, -so o'ynardi avezov ha yo'q avezov so'kinmaydi. E, hali bepisandlik ham qilmasdi, yaxshi o'ynardi -so nimasi bilan batl o'ynayotgan odami bilan qasoskor -ke, aka qayeqqa ketyapsiz siz ketsiz, aktivim tushib ketyapti voy avezovni men manqa taniganman Sultan bilan battle o'ynagan eslaysizmi? ana o'shanda taniganman avezovni bir vahimali batil bo'lib ketavdiku keyin o'shanda manimcha uni nima yutuvdi avezov yutuvdi ana o'shanda taniganman avezov ungacha tanimasdim voy rahmat erkin nima chekasizlar sia bizaga ham aytinglar vy mol so'yishgan ha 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 mol so'yishgan to'g'ri to'g'ri keyin oldin biz battle o'ynasak shartdan o'ynardik man bir martami ikki marta yutqizib qo'yib nechta ham somsa qilib man stroykada ishlagandagi borib tarqatib ham kelganman shunaqa shartlar bo'lardida bitta videoingizni ko'rganman bittasi sеочк so'ragan va shuni rostdan bergansiz rahmat qilsangizo berib oaman unda men tiktokka kirmasdim o'sha videongizni ko'rib qolganman berib yuoraman degan er xotin kelgan oldimga berib yuborganman profilini ko'rsatgan berib yuborganman Rostdan berib yuborganm to'rt grammmi to'rt yarim grammmi shunaqa edi u ana video обращение ko'rganman nima deb kelgan ekansiz vid u kommentariyga ahamiyat bermay qo'ya qolardim berishimga уверенный bo'lganim uchun video chiqarganmanda ashini ko'rganman unda sizni tanimasdim o'sha videongizni ko'rganman men tiktokka kirmasmdim omaganman цепочка просто sepochkagiz xotinimga yoqib qolibdi deb komment yozgandan keyin shu sepochka sizdan aylansin deganman berganman samiya to'qsoninchi pues. yilmanhmma <Blessed>. nimaiki yoshligimda bo'lmagan bo'lsa shu narsani bo'lishini man xohlagan orzu qilgan bo'lsam hozir shu narsalari borda maktabda o'qib yurgan paytimda tilla ziragim bo'lishini orzu qilganman boshqa qizlarda tilla ziragi borda edi manda tilla ziragim yo'q prosta zirak taqsam qulog'im yara bo'lib ketardida e ha qachon manda tilla ziragim bo'ladi deb orzu qilib mana hozir tilla olaman desam prоbлема emasdaos rahmat qayerdan olgansiz degandi shunaqa deganmidi esimda yo'q lekin solihin rahmat bo'ynizdagi sepohka xotinimga yoq ham mustafo ham mustaffo hitri bo'lmay qoling xitr bo'lmay qoling o'sha videongizni ko'rganmanda hozir o'zi bo'ynimda bitta mashinam bor ikkitaan ismim yozilgan bilan yana bittami uzdi o'g'lim bunday tortsa uzilib ketdi-da, ikkalasi ham Ammo u lekin o'ta baquvvat rosa baqatsh osilib chiqadi u и brasleti ham baqvat. buni ham rossiyadan olganmanda rossiykilig uchun ham baqvatmi? endi u davrlar otdi yoshlik deydi chiroyli she'r aytardiiz samiya u paytda she'rlar dildan chiqardida dildan chiqardi чте то ko'p uzilyaptia deydi ikkitasi uzildida endi taqaman nimani noziklarini mana esingizdami gulmira deb yozilgan nimam bor edi tug'ilgan kunimdagi ko'rganmidingiz yo'q ko'rmaganman uni bo'ynimdagi gulmira deb yozilgan sеpoкi ko'rmavdingizmi o'shani tug'ilgan kunimga abu holit sovg'a qilgandi zo'rku hmm. ko'rganmiz uni abu holid sovg'a qilgandi keyin yana bitta qushchaligini ham enkadan olganman qushchaligim bor edi qushchalik sepochk bor edi ko'rgan bo'lsanglar u lekin chaqadida o'zim olganman e, enki sovg'a qilgan uni pul tashlab bergan tug'ilgan kunimga o'shani e, olganman enk nomidan yekaterinburgda bo'lganman bo ha abuholit aka pu nima qilib bergan <laughs> подарк qilib bergan olganmisiz yo'q besh yuz dollar manga chiqarib bergan zakaz qilganmiz zaklad berganmiz yuz dollar keyin уже tayyor falon kuni tayyor bo'ladi dedim uch kundami to'rt kunda tayyorlab berdi keyin qolgan pulni chiqargan borib olib kelganman zo'r yarasharossiyada hozir qimmat tilla bu buyoqda ham qimmat bo'lib ketgan tilla hozir oltmish dollarmi shunaqa grammi yo oltmish beshmi dekin buyoa ham qimmatlashib ketdi sog'inaman ha zinura nimaga albatta sog'inaman yaxshi baribir rossiya mazzaku mazza o'tirdika o'z soat nechi bo'ldi abuholid lekin shuncha podarka urgan bo'lsa ham <muchas> man bilan umuman личный gap bo'lmaganda ni man unga aytganman nimaiki qilsam degan olloh yo'liga degan katta katta подарка urishni boshlagandan keyin nimaiki qilsam olloh yo'liga qilaman degan hech bizn oramizda unaqa не to gap ham bo'lmagan aka deb gapirardi u mani gulmira sulton deb gapirardi лишный narsalar bo'lmagan lekin manga juda katta ko'p podarkalar qilgan mana shu mikserimni ham qanchaga oldim uch millionga oldimmi mikser podarka qilgan katta uni ham abu holiy sovg'a qilgan sepochkani ham abu holi undan tashqari qancha podarkalarimni urib berdi yangi yangi chiqsa разу сразу urib berardi sizga eng ko'p sizga urganda o'zi ko'p sizga tiktokd bunday hisoblasam yigirma ming dollarga yaqin urganda odamlar mana shunaqa deb o'ylaydida подарка ursa bir narsa men nechi nechi urovenga chiqqan donatorlarim bor даже gaplashmaganman nimasini bilmayman u faqat unaqa narsa uchun urmaydi ular shunaqa deb o'ylaydi abdunega o'ynaysizmi ketasizmi gulruz o'ynayveraylikchi mana shu yerda o'tiribmizda chaqchaqlashib o'tiribmizda gaplashib nima bosingbsiz biland nyam kelib qolsa ajab emas ha kelib qoladi hozir shuhrat aka kirib qolsa ikkalamiznikini ham urib beradi shu odam ham zo'r odam vaще qatiq жаниni urdiyu mana baland tog'da tepasida anai uchqunga o'xshagan narsasi bor o'n ikki mingtalik o'sha nima yesak ekan e o'rtoqlar e men nе ne podarkalar urib bergan berganshuhrt aka o'ema batligizni oxirigacha turib beradi keyin yo'q shirinlik emas qanaqadir tarvuz bo'lsamikan bilmasam lar hamma Like bossin layke bosamiz o'rtoqlar yo'q buham bo'lmaydi bugun kunduz umuman efir qilmadim men kunduzi man efir qilmaymanqia kechqurunu

ballgi urib beruvdi o'shanda chiroyli keladi hech narsa topolmadim xoladilnikdasa yana keldizmi nega olmayapsiz shaftoli yo'qda холодильникda shaftoli bitta bor ekan u ham muzdak ekan hozir chetga olib qo'yai emadim shu bitta желаniyяmni urib bering qasoskor zapis qilib olay man ham shu bitta jelaniyam kelsa zapis qilib yuboardim aham ke qo videolarimni qo'yaman keyin hammasini bitta qilib o'zir rosa ko'payib ketdi video to'rtta gul tashlanglar o'rtoqlar bormi to'rtta gul beringlar faqat запись debb qo'ying eci qilmay qo'ymayg to'rtta gul to'rtta gul nazokat rahmat o'tdik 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 rahmat rahmat voy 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 yana uchta gul uchta gul uchta gul abdu rahmat baxt kaliti rahmat biz o'tolmadik ispытанияdan bitta gul beringlar o'tib ketaylik bir dona o'tolmadik endi bez moshinachani urib bering qasoskor soat nechi bo'ldi уже noza rahmat <laughs> o' ikkisoat o'n ikki bo'libdimi уже kech chiqibmana bugun efirga nima, nimaga g'ashim keladi bilasizmi bitta ham gul otmagan odamlar tilamchi deb yozadi-yu. shu men shu me o'n ikki ha hmm. misol hali <coughs> нормальный anaqa odamlar yozsa ну ладно tan olasiz lekin bitta gul otmagan odamlar yozsa menga g'alati tuyuladida shu narsachi qalbim og'riydi qalbim qalbim og'riyapti bir kinoni boshlagandim ko'ray deb hey, boshi e, bemaza boshi normalniy davomi bemaza bo'lib ketdi anavi ko'rganmisizlar yurist midi? yuristmidi kin o'zbek kino man yaxshi ko'rgan aktrisa o'ynagan ekan lekin jad bemazaroq ekan bitta kino aytinglar mazza qilib ko'radigan noza rahmat rahmat angel psixolog o'zbek emas o'zbekkini aytmanglar ruscha aytinglar voy ha eski kinolarni qayta qayta ko'rsam ham charchamayman umarov umarov voydod umarov kim ekan bu umarov kim ekan bu olloh rozi bo'lsin olloh rozi bo'lsin rahmat перчатка berdi umarovga ha opa e umarovjon sizi iz друamda bor ekansiz bo'ylaringizga bo'ytumir uka ko'p yashang qo'shganingiz bilan qo'sha qarab baxtli saodatli bo'lib keting iloyim anavi желанияmga harakat qiling endi aylanib ketay если что запиsь deb yozib yuoring bergani betiga qaraman olloh rozi bo'lsin joningiz omon bo'lsin deb qo'ying oxirida oxiridaz omon bo'lsin chingiz aytadiku top davra markazini tark etmoqda ajoyib hujumlardan biri gol deb qo'yadiku uni anvi o'yin o'ynayotgandagi gaplar ey buing balandku degan joylari ham yomon trendga chiqib ketadida mastona ham chiqib ketibdiu mastona mastona ey buning balandku keyin yana qaysi gapi bor edi xudoga soldim xudoga soldim haqiqat izlamang bu dunyodan ham chiqi Bu gaplar ham rendga chiqib ketgan ichi qoralar degan ham chiqib ketgan ichi qoralar deb bo'ldi shirin gapirmaymiz o'zinglar ham zerikibsizlar a o'sha temada. temadan haya bitta zerikkan odam bor ekan optoi kaptolni ko'rmadim lekin o'rtoqlar ko'rganim yo'q uni faqat eshitdim xolos ko'rmadim dilnoza rahmat opa ho opa ho ho manman shu kinoni ko'ring qaysi kinoni gul guloy guloy degan kino bormi assalomu alaykum zahru vaalaykum assalom skrin qilib oldim agar guloy bo'lsa

tiktokka o'n kun kirmasang she'r otaman deydi akajonim okay, o'n kunda bilasizmi o'nta she'rni pulini ishlayman o'zi siz jitta hisob kitobga adashibsiz bitta sher qarang o'n kun kirmasam bitta she'r <laughs> olib berar ekan gulruz o'n kunda o'zi o'nta she'rga ishlaymanku voy voy bo'ling kulin deydiho lekin men zev olmadim siz oldingiz zevs men shuni olmadim oldim oldim zev ancha kutdim zevsi. chiqqaniga ancha bo'lganda usmonov aka urib berdi zevsni hamid aka rahmat opa baronni ko'rdim ko'rdim aliyor baronni ko'rdim o'zbeklarnikimi ko'rdim shofirkondan salom yaxshi kino ekan yoqdi baron lekin anovi bitta kinoni ko'rib yomon ko'rganman biz tomondan chiqqan o'zbekskiy snayper qiz bo'ladi men вообще kino ko'rmayman yoqdi da yoqdi sizni qildiyuopa deydi nima qilib qildi meni tolibin o'zbekistondan birinchi zo'r indamay turganing bu shallaqiliy qilmaganing bu qo'rqqanin bir narsa emas bu tarbiyang olib tarbiyangshang'illavermaysan o'zingni o'zing deb sotqin uni ham ko'rdim shekilli sotqinni keyin yana yoqqan kino anavi kino bo'ldi bolalarini urushga jo'natadiyu <laughs> nomi nima nomi nima edi o'lib ketadiu da mana bu nima ediekan ilhaq ilhaq ha ha ilhaq rosa zo'r kino ekan bunday ichigizdan olib prestavit qilib o'sha ayolni nimaga o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rsangiz qanday dard qanday Ha ilhaq ko'ringda mazza qilasiz yig'laysiz u kinoni ko'rib man yig'ladimda rostdan ham o'zimni qo'yib a yig'layman qaytib qaytib mening uyim sensan borku turetskiy turkchasi u ham zo'r kino u ham zo'r kino <laughs> Uyam, odam otam ismi denismidi denis is, bir narsa edi zo'r kinolarda o'ynaydi ko'rinishi ham chiroylida uni guli haligi anavi nima xotini o'ynagan haligi bir baloni <imitation> xotini ana shu qiz o'ynagan nima edi atta ular kelmayapti amir yo'q hozir emir yo'q emir emas черный любовьdg главный rolni kim o'ynagandi burak бурак xotini o'ynagan burak o'ynagan ha o'shani xotini o'ynagan ha to'g'ri красная королева evjan o'ynagan o'shani xotinida черный любовьdagi bosh rolni o'ynagan bolani xotini layk bosinglar хотя бы o'sha sudyani aytyapman aishaxon o'sha sudya o'zbek kinomi yoqmadi menga yarmida to'xtatib qo'ydim sudya bitta sudya qiz bo'ladi batil ketyaptimi yana batilim ko'rinmay qoldi batil ketyapti biz tarafdagilar layke bosmayapti что charchashdi shekilli sudyani ko'ring gulruz ayshaxon uncha yoqtirmadim sudyani yarmiga borib to'xtatib qo'ydim nima qilsam shu odamlar <laughs> men pari kyib kiyganmisiz degan savolni to'xtatadi yozaveradi shunaqa deb qanday bu o' miso uchun bitta ham narahkai yo'qku tagida ham qatedan bu parи bo'ladi mana o'zim miso uchun voy xudo an bunday qilib qilib yig'ing yarashsa kerak deb o'ylayman qani bitta hech ko'rmaganman yig'qanizni oldingizni ham olingda ha voy общем yosh ko'rinar ekansiz mana bunday tursangiz u sizga yarasharekan mana bunday qilsangiz уже yig'ilgan <laughs> soch chiroyli ko'rsatadida nimaga bular parik men shuni tushunmaymanda o'zimni sochim bu o'rtoqlar man bitta ham naraskasi yo'q tagida yig'ib olsaz zo'r <laughs> turar turarekan sudiya zo'r kino oxirigacha ko'ring deydi davomini ko'rib ko'raman ko'rraman bo'lmasa yarashdi mana shuni aytaman yig'osa yarasharekan дикая rahmato' umrimda zаколкаm bo'lmagan ishonasizmi umrimda layk bosib turamiz turk kino chuqurni ko'ring chukurni ko'rganman qatigacha ko'rdim anavi qiz qidirib keldi orqasidan odam tushdi o'sha joygacha ko'rganman davomini ko'rmaganman chukurni man labim nima bo'lib ketdi qarang guli mana mabitigi... buyeg ha mana buga uchuq chiqdi mana bu yerga chiqdi mana bu yetga chiqdi уже ukoldan keyin ba'zilarga chiqib ketadidaa ukolni ta'siridan keyin shok bo'ladiyu lab nimami gulruz og'riydi-kami? to'g'risini ayting bir qarang anavi sizga qiladigan labga quyiladigan gelni ichida lidokaini bo'ladi og'riq qoldiradiganida bir marta mana buyerga tiqqanda og'riydi bir marta mana bua jiz jiz qiladi уже mana bu tepaga anvi nima kirgandan keyin gel kirgandan keyin umuman shipriti kirib chiqqanini ko'rmaysiz pastdan bitta bu yoqqa tiqqanda sal jizillaydi и e, buyoqdan tiqqanda уже yana ana shu gellar tarqashib keyin umuman tushunmaysiz nima og'rig'ini bilmaysiz и e, sizga birinchi gel qilib qo'yadiyu og'riq qoldiradigan uncha og'rimaydi yomon og'riydi deydida meni bitta o'rtog'im shunaqa og'ridi o'lib qolay dedim o'lim bilan olishdim dedilar. men qo'rqaman to'g'risi men labim kichkina o'zi qildirish kerak men qo'rqaman men o'zim teshganman. unaqa narsalarga jonim qattiq meni burnimni ham o'zim teshganman keyin ziragim tushib qolibdi bir uchtami to'rtta zirak yo'qotib qo'ydimda doim ilinib qolardi sochiqqami bir narsaga keyin tanalka sursangiz именно shu zirakni tagi qolib ketadi zirakni olib keyin tanalka surib keyin tiqib qo'yish kerak edida joyiga nima bo'lib ketardi ochilib ketardi shu bilan yo'qotdim shu shu olganim yo'q burnimni ham даже o'zim teshganman assalomu alaykum yaxshimisiz otabekova kimni labiga havas qil v hoji opamni birham lablari chiroyli bir lablari chiroyli yana naturalnый deganiga olamanmi hoji opamga havas haligi haligi nimaam aytadi u naturaльный deydi yo to'q qudratingdan dedim man siz bilan sport o'ynayman yuzam tortilgan menga именно borgan odamni kecha gapirib gaplashib o'tirdik zarani efirida endi н qildirsangiz chiroyli bo'laveradi gulim tortirsangiz любой mana qarang mana mana buda bunday tortib tikib qo'ysa qarang qanaqa bo'ladi yuz ko'ryapsizmi u qildiri zararbor конечно zaari bor keyin endi uni qachon qilsangiz bo'ladi bir elliklarga like, borib qolsangiz unda qilsangiz bo'ladi hozir qilsa Yen <laughs> hozir uh, <laughs> t taqmaganingiz yaxshi xalaqit beradi deb taqsam bu yoqqa tushib ham qolardi hozir yo'llari ko'p mana mana shu yerdan oladida mana shu yerga bunday tikib qo'yadi mana даже носгу yo'q bo'lib qoladi hozir nimalar bor anavi kanz esingizdami man hozir tuqqanimdan keyin qornimni boylamadimda chunki siqilib ketdim u kaia tog'di ham srazi borib qornini kestirdida reklama qilib chiqdiku keyin instagramdaa opam bilan ko'rishganmanda ko'rishganmiz o'tirganmiz aylanganmiz andijonga kelgan u juda tekis qiz juda v u borgandan keyin tekis bo'ladida qildirsangiz tekis bo'lasizda to'rt ming dollar bering chotki qilib sizni figurangiz to'qson oltmish to'qson qilib chiqarib yuboradi hech qatingiz osilmaydi ham hech qayringizni kesmaydi ham просто o'zini turbachasi bor ko'rganmiz ruchkaga o'xshagan shunday tiqadi bitta teshik qiladi, bizillatib tortib oladi mana buni kestirish u qimmat emas 2 millionga jirlaringizni olib tashlaydi 2 million bo'lsa. Mana yerdagi рni 2 millionga olib tashlaydi. uiyuzi ham yuzi ham без макияж ko'rganmanda men endi ular ular artist ta to'ylarda yuradigan odam ular qildirmasa ham bo'lmaydida ularni shu ko'rinishi ham nimada manaqa to'ylargad ko'p qalin o'zini sochi ektirmagan hech narsa avazbek nima juda chiroyli juda chiroyli kaniza opa borku <laughs> taniqda o'zi ham uuz opa siz baribir <laughs> unaqa emasda dina buni bitta yangi o'zi chirchiqdan aytdimu нормальный kosmetolog topa olmadim uchta kosmetologda hozir <laughs> uchta narsa qildirdim bu qizni ham birinchi marta ko'rib <laughs> ishini birinchi marta qildirdim hozir <laughs> hech narsa deyolmayman o'tsin hech bo'lmasa bir hafta o'tsin keyin aytaman lekin formani chiroyli berdi plyus xarakteri ham zo'rda gulruz rosa samimiy rosa zo'r xarakterto'ylarga chiqib turadi ko'rinishiga <laughs> ko'proq ahamiyat beradida qaysi qayerda ko'rdingiz semiz artistni to'yga chaqirishganini men например ko'rmaganman mana rayhon rayhonlarni ham yaqindan ko'rganmanda ular unchalik emas bu kaniza opa haqiqatdan tekisda hozir ko'rinmay qoldi batellarda uncha kirmayapti telefon qilishim kerak ko'madim profilini bilmaydi u yangiyu oyqiz nima zarul tushunmadim halimachi deydi u unaqa qo'shiq aytadigan artist emasku zarina go'zalim keldim zarina rahmot 30 tane vereyim. Otur tane. Bir de ponçik. Zerin bir de ponçik vereyim. İyi bu zerin de zalim Rahmanat. Ben vahşe bez makyaj kurgan ki ben aldım da uzun makyaj kurgan vahşe tanıgda bar ko. Yani üçün yordam gerek değil. Ma eksan yığma yapman ko ay kız. Hacı baba rahmat. mana shu tagida grija bor gulruz oldirishim kerak shuni oldirgan qo'rqaman men odamlar tepasini kesib yu. Mana tashlayaptiyu mnunaa joyun men majbur oldirishim kerak ko'karib anaqa bo'lib qoladi-da. zarina rahmat. rahmatma O, grija oldirish uncha qo'rqinchli emas lekin jasurbek rahmat. Bitta, man qulog'imni teshigini man qulog'imni teshigi yirtilib ketgandi man jiccha qolganedi zira taqsam shunday teshigi ko'rinib turardi bordim bitta qizga shunday ukolni buyoqdan ham buyoqdan ham qildi hech narsani ham yo'q kesdi oxirigacha ichkaridan terisini oldi qayta bir biriga yopishtirib tikib qo'ydi hech baloni sezmadim gol rahmat opa sizdan yordam so'radim xolos deydi oy qiz men sizga nima dedim biron yomon gap gapirdimmi men ham aytdim qo'ydim xolos biz yig'mayapmiz pul bir отдолжение qilib gapirib qo'yasiz yordam beri echiqdingiz nimadir dedimmi sizga man yig'mayapman gol rahmat joniniz sog' bo'lsinchiqib ketdi Imkoniyat bo'lsa degan narsa yozmadingiz yordam kerak deb yozdingiz men javob qaytardim biz hozir <laughs> yig'mayapmiz dedim. bo'lsin, dedimr <laughs> keyin pastdan men so'radim <laughs> xolos deb yozdingiz do'q qilib Men оbyazan emasmanku unaqa narsaga ko'nglimga so'sa xudo bir vaqtim oshib ketib bir <laughs> nima bo'lib qolsa ha yig'ib berishim mumkin oldingidek men ehson yig'mayapman aylanib ketay sizdan gapi ko'p uni qancha gap eshitdim uni orqasidan hagapidan ham anaqa besh beshek berdi kimgadir nima tinmay gapirib turish kerakda efirda to'g'rimi gapirib turasiz odam odamlari hammasi bir xil amemasda hammasi bir xil emas joyi kelganda bobur aka rahmat joyi kelganda o'sha yig'ilgan odamdan ham rahmat ham eshitmay chiqib ketganman ishonasizmi rahmat ham demagan manga odamlar gapiradi na man bir narsa ola olaman na biron joyga bora olaman man misol pul ishlayman desam kiprik qo'ydiraman desam efirga kirsam mana masal podarkalardan pul tushadimi o'shanga ham qilaveraman moshinam ham ehsonga olingan bo'ldi uy joyim ham yaxshi bu uy joyi man ikki ming o'n to'rtinchi yil olganman bir u paytda tiktok degan narsani o'zi yo'q edi keyin yana mana mana bunaqa qilib ham yordam so'rab отдолжения qilib gapirib qo'yadi yordam so'radim xolos deydi men sizga chiroyli qilib aytdim so'kinganim yo'q urushganim yo'q biz hozir qilmayapmiz deb qo'ydim puliga hada shu qo'limdan kelsa o'zim beradiganimni beraman tinchgina o'tiraman kichkina gap u ko'ra olmaydiganlari gapi asli olganda man u narsaga личный ahamiyat berib boshimni og'ritmayman bu просто bo'ladigan gaplarda bular o'zi bir tiyin bermaydi lekin gapirishni biladi aytyapmanu sizga bitta gul otmagan rahmat rahmat bobur aka qachon manga bir желанияni urib berasiz akajon alloh rozi bo'lsin iloyim qo'shganingiz bilan qo'sha qarib kelinayimni baxtiga sog' salomat yurgur o'sha bitta o'sha подаркаni menga qachon urib berasiz akajon bittani o'sha jilaniyani urishingizga aka